salom daxshat armyasi shavka ramonov intervyu bergandi va belal u bilan janginkorqilgani haqida gapirdi belal bolsa intervyu berdi va bunga qalda javob berdi albatta bitta dahshat lak bosing b teleanaimizga obuna bo'li intervyu uchn ham qiziqarli chiqqan video bir breks hamkorligida tayyorlandi siz bu yerda top matchlar top vpar va matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin komentariyada yozilgan silk orqali o'tin yoki xohlagan joyingizga yangi registratsiya qilib bizni promokod daxshatime deb yozsangiz sizga eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin o'n million so'm beriladi shavkat yeuz yetti haqida gapirgandan keyin ko'p gap so'zlar boshlandi san qilgan qigekansan nima bo'ldi shavkat nima demoqda qandaydir insayder ma'lumotlar ber bizga o'ylaymanki shavkat shavkat biz usim bilan internetda ko'p gap so'zlar va bu narsani ko'rdi va bu narsaga o'zini ismini qo'yaman degan bo'lsa kerak va bilasizmi u treshtoker emas va man u bilan jangni inkor qilgan ekanman u aktiv chempion bo'lmayman va shunga o'xshagan gaplarni qildi ha man dekabrda jang qilmoqchiman dedim nega man jangimdan yetti hafta o'tib jang qilishim kerak ya'ni o'zimni jangimda bunday qisqa muddatda chiqib bu 'alatiku nega man abudabida jangni so'ramadim bu turnirda juda ham ozgina qoldi sos solitdan keyin bo'ladi shunga o'ylaymanki u har xil tarix qilmoqa jangimizdan oldin bo'lmagan gaplar aytmoqda va nimadir yaratmoqchi ammo buni qanday qilayotgani bilasizmi bu narsa haqida gapirish qiyin ammo shavkat oxirgi jangini vanderboyga qarshi o'tkazdi va bundan 14 oy o'tdi va shunga shavkat yengi degan odamlarda umuman aql yo'q deb o'ylayman u hali mag'lub bo'lmagan ha ammo yangari ham bor u ham mag'lub bo'lmagan u MVP ni ya'ni shunday qiyin raqibni yo'q qildi shunga aniq pretendent hozir yo'q ya'ni nomer 1. u ko'p jang qildi ammo men nomer 1 presendentga jangga chiqqanma uch hafta qolgan, ya'ni boga qarshi وکی این کل بیوالی اون جنگی در زخیر جنگی چخم بودم. shunga o'zingni va meni tarixingni umuman solishtirma Sen o'n to'rt jang qilmading va Simon Thompsonni faqatgina finish qilganda yo'shandi va undan keyin sen hech narsa qilmading shunga aniqku bilasizmi men o'tirib jang qilmasdan yoki bular bular jang qilish kerak deydigan jangchi va chempion bo'lmoqchi emasman Men jang qilmoqchiman. Va albatta menga yoqqan sanada jang qilaman ammo bu ro'yxatni men tuzmoqchiman Men dekabrda mos keladi dedim va dekabrda jang bo'lishini xohlayman eng zo'r mos keladigan sana dekabrda qilmoqchi bo'lsak qani ketdik ammo u qachon jang xohlasa bo'lmaydi chunki men chempionman va jang sanasini men tanlayman va nima desamshnaqa bo'ladi va men sani tanlasam ham men kimni tanlashimni o'zim bilaman va shu sababdan o'ylab gapir bolakay agar san o'zing tanlaganingda san kimlar bilan jang qilgan bo'larding Ma man menimcha, menimcha Usmon mag'lub bo'lmaganda Hamzat u bilan jang qilgan bo'lardim ammo Usmon qanday ekanliklarini odamlar qisqa muddatda esdan chiqarmoqdilar Bu bilan jang juda ham zo'r bo'lgan bo'lardi chunki u faqatgina o'shanda leonga mag'lub bo'lgandi endi uchta ketma ket mag'lub bo'lgan jangchi shu sababdan unga hozirda bitta g'alaba kerak shavkatga qarshi jang bo'lsa u bugmen uni hamma mag'lub bo'lmagan deydilar va endi men har bir postimda instagramdagi odamlar izohlar to'ldirmoqdilar, ya'ni qozoq muxlislaridan ya'ni minglab shunga ha bu menga yaxshigina test bo'ladi Bu odamlar xato qilayotganlarini isbotlayman oxirgi 6 ta jangimni odamlar man mag'lub bo'laman deb o'ylagandilar mag'lub <muchloob> bo'lishimni aytganlar shunga balki shavkat bilan jang bo'larman bilmadim chunki agar hozir usmin bilan jang qilsam hamma aytishim mumkin uchta ketma ket mag'lub bor qari va tizzalari yo'q jangchini sen mag'lub qilding qopni urding deydilar ammo shavkatni nursam, ular nima deydilar hech narsa deya olmaydilar u mag'lub bo'lmagan hammasi finish shunga bu bo bolani kuzatmoqdaman ha мужик o'n sakkizu hammasi finish shavkat bilan janging haqidaz nima deb o'ylaysan buyon bilan o'xshagan jang bo'ladi Men hamma tomonlama unisidan dominant bo'laman Men chempionman va har xil jang qilaman ko'p odamlar aynan nimadirga e'tiborni berganlar kimdirda kurash bor kimdirda stoyka. yana kimdir o'zini hujumda yaxshi Men bo'lsam hujumda jang qilaman himoyada jang qila olaman har qanday vaziyatda jang qila olaman hattoki kurasha olaman udarkada ham jang qilaman esingizdan chiqmasin shom bredi va gilbert glbesga qarshi man ularni bir marta ham yerga o'tkazmaganman tekdaun qilmaganman leon bilan jangda bo'lsim kurashda yo'q qildim shunga o'ylaymanki man shavkatda nozik tomonlar ko'p ya'ni man ulardan foydalanaman man bu nozik tomonlarni jamoam bilan ko'raman va o'sha yerga kirganimda man ularni hammasini ko'rsataman va uni yo'q qilaman hozir shavkat hamma tomonlama universal yaxshi deyishingiz mumkin ammo yana bunday bolalar ko'p shom brediga o'xshab ya'ni u ham mag'lub bo'lmagandi ammo men uni yo'q qildim va nolni olib tashladim rekordidan chunki shunday bo'ladi ularni qiynamoqchiman va shavkat o'shanda oktagonga tushganda tushunadi ya'ni o'yinda boshqa darajalar bor va hammasini tushunib yetadi qaysi jang sanga qiyin bo'ladi kamaru bilanmi yoki shavkat bilanmi kamaru bilan chunki yuqori darajada juda ham ko'p jang qilgan uslub tomonidan va sportda juda ham yaxshi ak shunga manga mani imga yaqin jangchiga qarshi jang qilish qiyin bo'ladi va unda hali ham ochlik bor odamlar uni esdan chiqaradilar odamlar sani bu sport tez esdan chiqaradilar hu hamzad bilan sakkiz kun qolganda jang qilgan va bu jangda millimetrlar qolganini bilasizmi endi bir ikkita raund bo'lganda o'shanda hamzad qanday ko'ringan bo'lardi juda ham aytish qiyin va kamar usmoni yana oddiy jangchi qilib ko'rsatdi ya'ni u ham qiynaladigan va mag'lub bo'lishi mumkin undan oldin uni o'lmas deb o'ylaydilar ya'ni bu hamma ishni jangga sakkiz kun qolganda chiqib yaxshat and... tarjima qilindi bitta dahshat layk like, bosing yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna no, bo'linglar prosmotr uchun hammaga rahmat